Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan zigzag zo'rni o'rganamiz. Bu zo'rda ham pletlarimiz juda ham chiroyli chiqadi. Agar sizlar birga bir razmerda plet to'qimoqchi bo'lsangiz, 63 ta petla olasizlar. Agar 90 ga 90 razmerda bo'lsa, 55 ta petla yetadi. Sizlar qanaqa razmerda to'qimoqchi bo'lsangiz ham, petlalarning soni to'q bo'lishi kerak, bo'lmasam o'sha modelini uzori chiqmaydi. Kanalımda yenge boyun abunatçılığa, eğer endi tokuşu boşluyordukken bu seli buyup alize pufeyi tayyor maşınağı petleler bilen çıxadı. Buyup cüdeyen kol dokonlarda satoge çıxıdıkken oşu ip dokonlarda, ipreyacı dokonlarda mavcud toku bürüyen kızlarımıza bilişadı. Masalagi bu videoda 10 bitti petle bilen kursatmakçıman. Polni bitta plet to'qimadim, lekin sizlarga o'sha uzori qanaqa chiqarib berishi ko'rsatib beraman, 11 ta petga sanab. Endi 10-chi petlar bilan 11-chi petlarni oldim qo'limga. 11-chi petlarni 10-chi petlarning ustidan o'tkazdim. Mana yaqinlashtirib ko'rsatib olaman, aniqroq ko'rinishi uchun. Endi 12-chi petlarni 10-chi petlardan orqasidan o'tkazib olamiz. Adashib ketmasligi uchun yana ham yaqinroq ko'rsatib olaman. 13-chi petlarni 11-chi petlarni ustidan o'tkazamiz. Endi 9 va 8-chi petlarni oldim. 9-chi petlarni 8-chi petlarni ustidan o'tkazaman chap tarafga qarab. Va rabochiy ipimizdan 14-chi petlarni 8-chi petlarni orqasidan 15-chi petlarni 9-chi petlarni orqasidan o'tkazib olamiz. Va shu tariqa oxirigacha chap tarafga qarab to'qib ketaveramiz. Xo'p, biz to'q petlar olganimiz uchun bitta ortiqcha qolib ketadi. Ortiqchasini ham orqasidan o'tkazib olamiz va naqshimizni 4 qator chapga, 4 qator o'ngga, 4 qator chapga ketma-ketlikda ketadi. Biz hozir 2-chi qatorga o'tyapmiz. 2-chi qatorimizda ham chap tarafga qarab ketamiz. Xo'p, 11 ta har doim sanab olishimiz kerak. Chunki orada petlalarni adashtirib qo'yishimiz ham mumkin va naqshimiz o'xshamay qolishi ham mumkin. Mana yana chap tarafga oldim. Endi yana xuddi shu ketma-ketlikda orqasidan iplarni, rabochiy iplarimizni kirgizib, tortib qo'yamiz. Agar tortib qo'ymasangiz, u bo'shab orqasidan qo'yib yuborishi ham mumkin. O'sha qo'yib yuborgan joyi butun naqshlarni buzib yuborishi mumkin. To'ri bu ip buzilsa ham qaytadan to'qisa bo'ladi, lekin ketgan vaqtingizda qaytadan to'qishingizga to'g'ri keladi xullas. Kanalimdan anchadan beri kuzatayotganlar yoki kanalga yangi obuna bo'lganlar yoki obuna bo'lmaganlar, obuna bo'lishlarini iltimos qilaman. Kanalim rivojlanishi uchun like va podpiskalar men uchun muhim, kanal rivojlanishi uchun. Yana ham ko'proq odam ko'rsa, menda ham darslarim ko'payadi. Chunki ko'proq foydaliroq narsa chiqarishga harakat qilaman. Ko'pchilikning talabiga binoan.
Xo'p, mana ikkinchi qatori ham tugatdim. Sanab oldim, 11 ta ekan. To'g'ri. Endi 3-chi qatorga o'tamiz. 3-chi qatori ham xuddi shunaqa chap tarafga to'qib boramiz. Har safar sanab olishga harakat qo'ringlar. Yarimizda mana 11 ta ekan. Endi 4-chi qatori boshlaymiz. 4-chi qatorida ham chap tarafga o'tkazamiz. Mana yana ham yaqinroqdan ko'rinishi 1 2 3 4. Endi 5-chi qatori o'ng tarafga qarab to'qiymiz. Endi 10-chi betlarni 11-chi betlarning ustidan o'tkazib, 12-chi betlarni 10-chi betlarning orqasidan, 13-chi betlarni 11-chi betlarning orqasidan o'tkazib olamiz. Endi 6-chi qatorda ham xuddi shu o'ng tarafga qarab yuramiz. Va orqasidan kirgizib mustahkamlab to'qib ketaveramiz. Videoni sal tezlashtiraman. Chunki bu ketma-ketlikni uje bilib olgan bo'lsangiz kerak. Mana 8 qator to'qib qo'ydim. 4 qator chapga, 4 qator o'ngga to'qidim va shu tariqa yana tepa qismidan zigzagga ketma-ket ulab ketamiz. 4 qator chapga, 4 qator o'ngga. Xo'p, yana bir marta eslatib o'tmoqchiman. Kim birga bir radiol to'qmoqchi bo'lsa, 63 petli sanab oladi, yetadi. A kim 90ga 90 plet to'qmoqchi bo'lsa, 55 petli yetadi. Iplarni soni birga bir radiolga 8 ta ip yetadi. Ya'ni 8 dona. 90 santimetrli pletga esa 6 dona ip yetadi. Pletni oxirga kelganda uni chiroyli zakrepka qilishni ham ko'rsatib o'tib ketaman. Rabochiy ip tugigan tarafda emas, uni qarama-qarshi tarafidagi petlarni rabochiy ip tarafga to'qib, bir-biriga kirgizib, zakrepka qilib kelaverasizlar. Xoshasi juda ham chiroyli chiqadi. Va cheti bir tekisda ko'rinadi.
Oxirgi kelganda ip uzatgan yilida bitta betni qoldirib, ko'rsatgan joyimdan kesasizlar va betlarning o'rtasidagi ipni uzib, uni oxirgi o'sha chiqib turgan betlarning o'rtasidan kirgizib, boylab olasizlar yoki tortib orqasiga tikib qo'yasizlar. Tikayotganda ham to'g'ridan-to'g'ri emas, birinchi ipni ko'rsatmasidan bekitib qo'yasizlar, kirgizib. Kuruchokda ham kirgizsa bo'ladi. Men qo'limda kirgizib ko'rsata qoldim. Bugungi ko'rsatmoqchi bo'lgan uzorim shu edi. Agar darsim sizlarga manzur kelib foydali bo'lgan bo'lsa, like va kommentariyalar kutib qolaman. Hammaga rahmat.